از تماشابینلر سلام، من فیروز رحیمی من بی بی سی ازبک خدمت کورساته اوده جهان و منطقه انگلیکلر کابل ده که نمایشلرنی ترقتش اوچون بارگن پولیستن 13 کیشی انتحاری هجومده هلاک بولد. بلشکن ملتلر تشکیلاتنین خوفسیزلیک کنگاشی ایرانده که اکثر حکومت نمایشلرنی محاکمه قیلر ایکن خارجده که ایرانلیکلر مملکتلرده که سونگی حادثلر حقیده قندی فکرلیدیلر. Urushlardan qochib Shibirg'on shahrida boshpana olgan yuzlab ichki muhojirlar qahraton sovuq havoda qanday kun kechirmoqda? Kobulda ro'y bergan portlashda 13 kishi halok bo'lgan va 18 kishi yaralangan. Polisning aytishicha portlash intihoriy hujum bo'lgan. Rasmiylar halok bo'lganlarning barchasi polis xodimlari bo'lganini ma'lum qilgan. Mulozimlarga ko'ra portlash polis kuchlari namoyishga yig'ilgan do'kondorlarni tarqatish payti ro'y bergan. Doish guruhi portlash mas'uliyatini o'z zimmasiga olgan. Hujum Kobulning 9-chi havzasiga tegishli binoi mahallada sodir bo'ldi. Polis bundan bir kun oldin bu yerdagi muhaddir moddalar va alkol sotadigan bir qator do'konlarni yopish uchun amaliyot o'tkazgan ekan. Buning ortidan do'kondorlar norozilik bildirib, tartibsizliklar ro'y bergan. Kuni kecha intihori hujumda qurbon bo'lganlarning qoni hali ham butunlay tozalanmagan. Bu qurbon bo'lganlarning aksarisi polislar bo'lgan. Ular kuni kecha sap tortib norozilik uyushtirganlarning tarqoqlashtirish uchun bu yerda to'plangan bir paytda intihori hujumchi kelib o'zini portlatib yubordi. Natijada ularning o'lib yaralanishiga sabab bo'ldi. Portlash ro'y bergan yerga yaqin uylarga zarar yetgan. Shohidlardan biri yuz bergan hujumni shunday hikoya qiladi. Kecha soat 9:00 portlash ro'y berdi. Binolar larzaga keldi. Hamma yoqda vohima boshlandi. Ambulanslar o'ta olmasdi. Askarlar jasadlari va jarohatlanganlarni motorlarga tashishdi. Rasmiylar bu do'kondorlar bilan turuvchi guruh o'rtasida aloqa borligini iddao qilishmoqda. Bu borada aniq ma'lumotlar berilmagan. Tekshiruv olib borilayotganini bildirishgan. Kobuldan Shafe Begoğlu lavhasi edi. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlar. Amerika Jamhur Raisi Donald Trump hukumati haqida yangi nashr etilgan kitobni yolg'onga to'la deb rad etdi. Biroq u Michael Wolfning Trump oq uyida Qahr va g'azab nomli kitobni chiqarishni to'xtata olmadi. Kitob rejalanganidan 4 kun oldin nashr etilmoqda va janob Trumpning raisligi haqidagi ayblovlarni o'z ichiga olgan. Saudiya Arabiston milliy naft shirkati Aramco'ni sahomiy shirkat sifatida ro'yxatga olinishini e'lon qildi. Aramco'ning 5% mahalliy va xalqaro sarmoyachilarga taklif etiladi. Saudiya hukumati Aramco'ning qariyb 16 milliard dollarlik mablag'ga ega ekani aytadi. Shimoliy Koreya kelasi hafta Janubiy Koreya bilan 2 yil ichida birinchi marta yuqori darajadagi uchrashuv taklifini qabul qildi. 9 janvari kuni bo'lib o'tadigan uchrashuvda Shimoliy Koreyaning Janubning Pyeongchangda bo'lib o'tadigan qishki Olimpik o'yinlarida ishtirok etishi masalasi ko'rib chiqiladi. Pyongyang Seul va Washington birgalikda harbiy mashg'ulotlarni to'xtatishga qaror qilganidan bir necha soat o'tgach uchrashuvga rozi bo'ldi. Bugun Birlashgan Millatlarning Amniyatiy kengashi Irondagi hukumatga qarshi namoyishlarni muhokama etishi kutiladi. Chetdagi ironliklar ham Ironda yuz berayotgan hodisalarni yaqindan kuzatib turishibdi. BBC muxbiri Mark Lowen Istanbuldagi ironliklarning fikrlari bilan qiziqqan. Turkiyada ironlik muhojirlarning yirik jamoasi yashaydi. Bu qo'shiq ularga ona yurtlarini eslatadi. Lekin hozirda ko'plarning xayolida mamlakatidagi siyosiy vaziyat. Ba'zilar o'z fikrlarini ochiq aytadilar, boshqalari esa oshkora gapirishdan o'zlarini olib qochadilar. Ironda bizlar uchun erkinlik yo'q. Hammamiz hijobda yurishimiz kerak. O'zing xohlagandek yashay olmaysan, hatto musulmon bo'lmasang ham. Gap Ironda faqatgina demokratiyaga ega bo'lish haqida ketayotgani yo'q. Adolat ham kerak. Bundan tashqari, albatta bir qadar dunyoviy hukumat va qonunlar ham lozim. Men Hasan Ruhoniyni qo'llayman. Chunki men o'z tajribamdan va ota-onam tajribasidan kelib chiqib aytamanki, inqilob hamma narsani to'g'ri yo'lga solishning yagona usuli emas.
Narsalarni yoqib norozilik izhor qilishga men qarshiman. Hamma ko'chaga chiqib jimgina o'tirib norozilik bildirsa zo'ravonlikdan ko'ra samarali bo'ladi deb o'ylayman. Men hukumatni biroz qo'llayman, chunki noroziliklar odamlar uchun salbiy holat keltirib chiqarmoqda. Albatta, bizda iqtisodiy muammolar bor, lekin norozilik yoki hukumatni o'zgartirish yaxshi bo'ladi deb o'ylamayman. Endi sport xabariga o'tamiz. Ingliston FA Capital Liverpool bu oqshom Everton bilan maydonga tushadi. Manchester United esa Derby County bilan o'ynaydi. O'tgan oqshom Ingliston Oliy Ligida bo'lib o'tgan o'yinda West Ham Tottenham bilan 1-1 hisobida durang o'ynagan. Afg'oniston shimoliga boramiz. Shibirg'on shahri to'qnashuvlardan qochib chiqqan yuzlab aholiga panoh bergan. Ichki qochqinlar o'zlari barpo etgan chodirlar ostida kun kechiradilar. Ularning aksariyati Darzob tumani va Foryob viloyatining chekka joylaridan kelganlar. Muhojirlar yomon vaziyatda ekanliklari va ularga kam yordam ko'rsatilganidan shikoyat qiladilar. Hamkorim Hayot Shayvon yaqinda Shibirg'onga borib, ichki muhojirlar vaziyatini yaqindan ko'rgan. Bir necha oy oldin urush va noqarorliklardan qochib kelishga majbur bo'lishgan. Chodirlarni o'zlari tiklashgan. Ammo hozir qaraton qish va sovuqda azob chekishmoqdalar. Ular davlatdan yordam so'rashmoqda. Kerakli narsalar, oziq-ovqat berilsin, chodirlar berilsin, boshpano berilsin, toki biz shu sovuqdan nijot topaylik. Issiq kiyim kechak yo'qligi va havo sovuqlashgani bovorilar orasida bir qator bolalarning o'limiga ham sabab bo'lgan. Ikki yosh bola hayotdan ko'z yumdi. Har kecha bir ikki bola kasal bo'ladi. Ular sovuqqa qotib kasal bo'lishadi. Bu muhojirlar Foryob viloyati Davlatobod tumanidan Shibirg'on shahrining Labijar degan bu mintaqasiga kelib, ovora bo'lib shu yerda chodir tikib hayot kechirmoqdalar. Ularning aytishicha davlat yoki ba'zi bir muassasalar ozgina yordam ko'rsatgan, lekin bu yordamlar yetarli emas. Ammo qish kirib kelishi bilan ularning tashvishlari ortgani va qishda bolalari kasal bo'lib qolishlari va hayot kechira olmasliklari haqida tashvish bildirmoqdalar. Boshqa tomondan Javuzjonning Darzob va Qo'shtepa tumanlaridan ham kamida 800 oila Shibirg'onga boshpana so'rab kelishgan. Ular ham yordamga muhtoj ekanliklarini aytishmoqda. O'tirib o'tirib zo'r qiymakan deb. Shu muntazirlik ko'p saqt bo'ladi, shu muntazirlikni o'zi. Shu bermasa, shu bitikon ro'za aysak, sizlar mana bunday mushkillaringiz va bermayman sodan deb aytdi, rohat bo'ladi, shizi bir va g'aribchilik qilaykan iraydisiydi. Endi mana shu yerga kelib o'tirdim, muntazir ertangi oqshomgacha o'ltiramiz, bizlarni otimiz zo'r qiymakan, bizaga beramakan deb. Shu yerga qo'shib bizlar bir o'zimiz bo'lmadi, endi xotin bachali, chuchi pushli, homilli endi bir nafar topish ezot bo'lmaydi, to'r besh Bu ovorilar Shibirg'ondagi yordam beruvchi muassasa va tashkilotlar eshigi oldida yig'ilishgan. Ammo yordam miqdori ko'mak beruvchi muassasalarga tegishli. Biz bugun bir tadod odamlarni ko'rib chiqamiz. Ularga chodir, kampal va farsh kabi narsalarni ko'mak qilishimiz kerak. Ammo bu chodirlar ham ularning mushkulotlarini hal qilmaydi. Noqarorliklar oqibatida o'z uy joylarini tark etib, ochiq havoda qolayotganlar uchun qish mavsumi yanada ko'proq mashaqqatlarni tug'diradi. Hayot Shayvon, BBC, Shibirg'on. BBC yangiliklari bilan internetdagi ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC Uzbek Afg'oniston sahifasiga a'zo bo'ling va shunga o'xshash YouTubeda bizni BBC Uzbek deya izlang. O'zingiz guvoh bo'lgan hodisa, qiziqtirgan mavzular va muammolarni ham biz bilan tarqatishingiz mumkin va u yerdan to'g'ridan-to'g'ri biz bilan aloqa qiling. Javzjondagi hodisalar kabi vaziyatni videolarini ham yaqindan tomosha qila olasiz. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashib qolaman. Sog' amon bo'ling.